O'z ko'zim bilan ko'raman dedim. Keldim, Cheto. Nima bo'ldi? Keldim. Ko'rdim. Yana nima edi, Cheto? 7ta dedim, to'g'rimi, Cheto? Menga qara. Hozir menga bularning bari yolg'on. Menga ishonishing shart, faqat menga ishon deyapsan-a? Hozir senga ishonishni sendan ko'ra ko'proq xohlardim. Bizga pand berding nega? Xo'sh. Endi men yo'qman, Cheto. Bu yoqga mendan hech nima kutma. Hozir to'pponchamni olib peshonangdan darcha ochmayapman. Sen har qadamingda shunga shukr qil. Mendan endi hech nima kutma.